Mana bu qora zira, yovvoyi zira ham deydi. Ko'ryapsizlarmi? Ko'rinyaptimi sizlarga? Mana, mana, mana. Bu jonivor nima qiladi? G'irt tekin, g'irt oddiy. Buyrak toshlarni tushiradi. Yana nima qiladi? Ichingiz damini, ko'zini chiqaradi. Bor ichingizdagi gaz quldir quldir hammasi orqangizdan qilib chiqib ketadi. Hop deng. Undan keyin bu o'pkani shunaqangi tozalaydiki, bronxit, бронхиальный astmalarni, ichingizni qizdiradi, ichingizdagi sovuqlikni, ichakdagi barcha narsani yo'qotib yuboradi. Слизь, ya'ni balg'amni pishirib, yo'tal orqali hammasini chiqarib yuboradi. Oddiygina qora zira. Tushundingizmi? Ichi shamollab o'tib ketgan bo'lsangiz ham. Nima qilish kerak? Solib qaynatib olamiz. Tushundingizmi? 5 minut qaynating. Qarang, qarang. Ko'rdingizmi? Mana. Tap tayyor bo'ldi. Tamom. Ana, bo'ldi, olib qo'ying. Sal buni kamaytiramiz. Mana shunga olma sirkasini qo'shasiz, hop deng. Bir osh qoshiq olma sirkasi sovigandan keyin. Sovigandan keyin olma sirkasi va asal solasiz, tamom. Olma sirkasi topdim. Vo. Hoppa. Solib oldik. Asal ham qo'shamiz. Mana asal ham qo'shib oldik. Asalni. Bismillah. O'ng qo'lim bilan. Bitta ichib ko'ring. Yo'tal, po'tal ichib ko'ringlar. Tekin-ku. Hop deng. Ishtahani ham ochadi. Ishlaringiz shunday qizdirib ketadi. Chunki mijozi juda ham issiq. Mijozi issiq zira. Zo'r. Oh, oh, oh. Qorin quldirlarga hammasi ketadi, meteorizmlarga.